держи, держи, держи! Стой! Стой! Yo baqir kuchin chiqara olma. Shoshmasdan, vaqting ko'p. Yaxshi nastroy qil. Lok spadnima. Ko'proq itam, kallan tepasiga. Shar, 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 shar. We'll be right back.
so'ray. Matala, tushma. Organizada.
Тирмечкет.
marta lab deyish. Ichim qish bo'lib keldi. Держим, держим, держим! Ладно, стой! Thank you.
Держим! Ora! Chele tai ho! Ta ta sa!